Haqiqatan bugun ijodkorga mana shunday bir sharoit yaratib berdim davlat tomonidan, hukumat tomonidan mana shu chiroyli qarorlar chiqyapti. Teatrlarimiz moddiy texnika bazasi juda ham kuchayib boryapti. Bugun o'sha jahon andozasiga xos eng oxirgi modellar bugun o'sha teatrlarga yetkazib berilyapti va buni bemalol tomoshabinga biz chiroyli o'zimizni svetovoy effekt deymizmi, o'sha chiroyli o'sha haligi yangi zamonaviy texnika usuli orqali biz spektakllarimizni hosil qilyapmiz. Ana shunday yaratilgan zamonaviy sharoitlarga javoban Buxoroda ham teatrning nufuzini oshirish, ibratli asarlar bilan xalq orasida dadil kirib borish, mamlakatimizda amalga oshirilayotgan ma'naviy-ma'rifiy islohotlarda teatr arboblarining faol ishtirokini ta'minlash, badiiy barkamol sahna asarlarini yaratish bugungi kunda teatr sohasi vakillari oldida turgan muhim vazifalardan hisoblanadi. Rejissura tomonidan kelinki aktyorlar mahorati orqali har birta qalbga, har birta o'quvchiga, har birta shinavandagi tomoshabinga biz yetkazib berishimiz kerakki, mana shunday bir chiroyli vatanni, ajdodlardan bir meros qolgan bugun jannatmakon O'zbekistonni farzandlari albatta dunyoga yuz tutish kerak. Buxoroda shu kunga qadar ikkita teatr, viloyat musiqal drama teatri va Qo'g'irchoq teatri faoliyat yuritar edi. Joriy yilda esa viloyatning chekka Qorako'l tumanida ham zamonaviy ilk yoshlar teatri yangidan qurilib, foydalanishga topshirildi. Xalqimizni iloyim yaxshi kunlarga xizmat qilsin bu koshonalarimiz. Xalqimizni ichidan, ayniqsa yoshlarimiz ichidan iste'dodlar otilib, portlab chiqaverishsin. Hurmatli tomoshabinlar, Buxoro viloyati musiqali drama teatri 27 mart xalqaro teatr kuni munosabati bilan Buxoro viloyatidagi Uchala teatrida ham teatr haftaligi kunlariga start berildi. Har birida namoyish etilayotgan o'ziga xos va rang-barang mavzulardagi spektakllarda asosan bugungi kun qahramonlari obrazlari yaratilmoqda. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Zamon informatsion dasturi uchun Buxorodan tayyorlandi. Safga tushishga tayyor bo'lamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.